iki köçe nerede yokuşunumuz samarıdın. Daim üyümüzge kirip çıkıp durardı. Yenge baytlarda hiç derege bulmaya kaldı ya. Uzun açık kına mihriban yiğit. Hiç bulmayan da iki haftada bir marta bulsa ham beni yoklap durardı. Lekin negadir keyingi paytlarda ko'rinmay qoldi. Bolalarimdan Samariddinni ko'rib turibsizlarmi deb so'rasam, "Ha, oyijon, ko'rib turibmiz." Negadir hech kayfiyati yo'q. Doim xomush yuradi deyishdi. Shuning uchun bugün özüm Samariddinni yoklab bir çıkıp geley deb turgandim. Aytishadi-yu, odamning taftini odam ko'taradi deb. Balki bola bechoraning boshiga biron bir musibat tushib qolgandir. Hozir o'zi hech kimni biroq bilan ishi bo'lmay qoldi-ya. Har kim o'z qobig'iga o'ralashib olgan. Na birovga dardini aytadi, na birovni dardini tinglaydi. Ha yo'q. Biz bunday bo'lmasligimiz kerak. Axir Samariddin imkon topganida o'zi kelib meni yo'qlagan bo'lardi-ku. Demak, uni imkoni yo'q. Men o'zim borib uni ko'rib hol ahvol so'rab kela qolay. Shunday qilishim ham farz, ham qarz. Ha, o'zim boraman. O'zim borib yo'qlab kelaman. Samariddin, bu kelin ko'rmaydi? Ha, keliniz. Dadasidan xabar olgani ketdi. Ozgina mazasi yo'q ekan. Voy. A sen birga bormadingmi? Bunaqa paytda kelinni yonida dalda bo'lib turishing kerak emasmidi? Keyinroq xabar olarman. Ha. Samariddin, sen menga o'g'il qatorida o'g'ilsan. Qolaversa, Rustam jonimni yaqin do'stisan. Men gaplarimni andavalab o'tirmasdan maqsadga ko'chib qo'ya qolaman, xo'pmi bola? To'g'risini aytsam, sendan xavotirlanib keldim. O'g'illarimdan so'rasam, "Ha, ko'rib turamiz, lekin negadir doim xomush ko'ramiz" deyishdi. Tinchlikmi? Nima gap o'zi? Tinchlik. Ha. Mana shu tinchlik degan so'zni ham shunday gapiryapsanki, ohangidan notinchlik ufurib turibdi bolam.
Senga nima bo'ldi o'zi? O'zim shunday. Bolam, bolam, bu dünyada hiç narsa shunchaki o'zidan o'zi bo'lmaydi. Ki, yaxshi sen bilan bir ikki og'iz gurunglashamiz. Ochig'ini aytsam bolam, men seni ko'rsam xuddi rahmatli onangni ko'rgandek bo'laman. Ha, onang menga o'z singlimdek juda ham yaqin qadrdon bo'lib qolgandi. Uni juda ham yaxshi ko'rardim. Onang o'zi ham juda ham bag'ri keng, mehri daryo ayol edi. Qanday ajoyib onang bor edi ya, Samariddin. Onangni eslasam, mani yuragim titrab ketadi. Gapir. Qani, ochig'ini ayt. Senga nima bo'lyapti o'zi? Hech gap yo'q. Mana shu hech nima deyishini o'zi seni qanday holatda ekanligingdan dalolat berib turibdi. Kasani yashirsang istimasi oshkor qiladi deyishadi, bola. Mahallada ham bolalarning haqida yaxshi gap eshitmayapman. O'zingni ham ishlaring yaxshiga o'xshamaydi, Samariddin. Xolida aya, nimasini aytasiz? Shu kunlarda hech narsa ko'nglimga sig'mayapti. Bilasanmi? Bu dunyoda eng yomon narsa nima? Odamni o'z yog'iga o'zi qovurilib yurishi yomon. Xalqimiz bekorga aytmaydi, odamni taftini odam ko'taradi deb. Shundoq bir ichingdagini kimgadir ayt, yori, ko'nglingni yoz. Bo'lmasa bunaqada bukchayib qolasan-ku, bola. Bilmadim, Xolida aka. Bilmadim. Nega bunaqa bo'lyapti? Axir bir paytlar shunday yigit edimki, aytganim aytgan, deganim degan. Endi esa hamma ishlarim orqaga ketdi. Buni ustiga yo'q joydan kasal orttirdim. Azob chekib yuribman. Bu yoqda bolalarim mashmashasi, hamma baraka. Oyim bilan ketdimi deb qo'rqaman. Bolalarimdan esa mehr ko'rmayapman. Xolida aya, shunaqa ham mehrsiz bo'ladimi bola degan? Bolam, bolam. Bu hayotda hech narsa o'z-o'zidan shunchaki bo'lmaydi. Har narsani hisobi bor. Ekkaning o'rasan. Demak, qachonlardir nimadir qilgansanki, shuni javobini beryapsan. Endi sen ana o'shani yaxshilab o'ylab ko'rishing va xatoingni tuzatishing kerak bo'ladi. Nega bunday bo'lyapti? Bilmayman, ichim yonib ketyapti. Na, Samariddin. Elimizda rozi, rizochilik degan gaplar yuradi. Sen yaxshilab o'ylab ko'r, bola.
qachonlardir kimdadir tuzini ichib balki dilin og'ritgandirsan. Yoki kimdadir mehr olib, mehr berish o'rniga norizo qilgandirsan. Bu gaplarni ba'zilar, bu shunchaki aytilgan gaplarda hech narsa qilmaydi deyishlari mumkin. Shunaqa deb o'ylashadi ham. Lekin bunaqa emas, bola. Bu gaplar insonning qismatiga borib qadaladi. O'ylab ko'r, bola. Men kimni ko'nglini qattiq og'ritdim? Kimni norozi qildim? Ot ustida tinmay yurgan kezlarimda qanday xatolar qildim? Nahotki rozi rizochilik degan tushuncha odamning hayotida shuncha o'rniga ega bo'lsa. Odamlar otasi yo onasini tobut izidan bizdan rozi bo'lib keting deb bekorga izillab qolmas ekan. Turibman, ishga borishim kerak. Bir ruga kelgandim. Mana sizni ko'rdim, yaxshi ekansiz. Bola, vaqt topib, bafurcha o'tiradigan bo'lib keyin. Kelaman, kelaman oyi. Hali ko'p gaplashib o'tiramiz. Agar biror nima kerak bo'lsa, ukamga aytarsiz. Hammasini yez qil, xo'pmi? Tushunmadim, bola. Men senga ish buyurmoqchi emasman. Sen bilen oturup gebleşmekçi mi? Yelde uçup gelip bir basta kitesen sen bilen uzak gebleşip oturuyum kere yaptı. De, hazır işim koptu ayı bilesiz. İşlemese bu meydik hazır gibi ayıttı. Düşünemem. Ayı şaşırtma. Barma sen bu meydik. Şanada kutuşu yaptı. Boptu. Yaşı kalayım. Qayerda bo'lsa ham omon bo'lgin. Alloh subhanahuda asrasin. Mayli oyi. Yana kelaman. Bo'pti. Yaxshi qol. Oilangiz yaxshi ketavering. Men seni hisobingga pul tashlab qo'yaman. Onamga kerakli narsalarni olib kelib bergan, xo'pmi? Aka, pul o'z yo'liga. Oribetlerde anam cüde çerçe geldi. Kolları ham yok. O iz gelip haberdar batırsayız yakışık olardı. Her gende anam şuna kabul etti. Akıllı yıkılırsa anam yakara bu. Anlaydı. Alo, assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Ha, uka. Eshitaman. Yaxshimisan? Oyim yaxshilami? Ha, shukr, oyim ham yaxshilar. Faqat sizni tinmasdan so'rayaptilar. Bir kelib ketsangiz bo'lardi, aka. Nima bo'ldi endi? Uka, hozir samolyotga kechikaman. Safardan qaytib kelay, birinchi bo'lib oyim oldiga boraman, xo'pmi? Aka, kecha ham birovga ketsangiz bo'lardi-ku, axir. Sizni qayta-qayta so'rayaptilar. Telefonda ham tushuntirdim, aka o'zingizga. Odam qarigandan keyin shunaqa bo'lib qoladi, aytganman-ku. Bilasan, menda boshqa ishga vaqt yo'q. Oyim bo'lsa, yo'llarga olib, kullab, g'urunglashib o'tirishni yaxshi ko'radilar. Bunga vaqt qayoqda deysan? Oyim o'zim ham sog'indim. Albatta boraman. Hozir aeroportga shoshilyapman. Xo'p,
Oyunlar gene mi değil? Sefer deykenler deki, kayışım bilen otemem, yok mu? Vada veremem. Bu bakiye kaçan kayıtasın? 7 günden ki kayıtamem, bopti. 7 gün? Safardan qaytishim bilan to'g'ri oyim oldilarga bordim. Lekin uyga emas. Qabristonga. Janozaga zo'rg'a ulgurib keldim. Oyim so'ratsalar ha deb vaqtim yo'q, vaqtim yo'q debman. Vaqtim yo'qmidi yoki mehrim yo'q. Mana Xudo vaqtimni bemalol qilib bir dard berib qo'ydi. Endi bo'shman-u lekin onam yo'q. Vaqtim bemalol lekin o'sha bemalol vaqt o'zimdan boshqaga yaramaydi. Qayoqqa borishni bilmay qolaman. Mana senga vaqt kerak bo'lsa, istaganingcha olaver. Ana ko'rdingmi Samariddin? Men aytganimdek, Xudoga yoqmaydigan ish qilgansan. Endi mana shuni javobini beryapsan, bola. İş iş deb, hayot pul topishdan iborat deb didam qanchalar qattiqlashib ketganini bilmagan ekanman, aya. Hammadan ham yomoni ko'ngilni qattiqlashgani. Endi boshimga tashvishlar tushib, bolalarimdan mehr ko'rmay, siqilgan chog'larimda oyimni izlab qolaman. Bir paytlar oyim men bilan gaplashish uchun qanchalar ilhaq bo'lgan bo'lsalar, endi men oyim bilan gaplashish uchun shunchalar ilhaqman. Juda zorman Xolidaya. Lekin buning iloji yo'q. Nima qilishga ham hayronman. Men seni dardingni tushundim. Lekin baribir ko'nglingni yumshagani yaxshi bo'ladi. Ko'nglingni yumshat, Samariddin.